Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar. Assalomu alaykum qalbim mehrga limolim to'lgan azizlar. Ayni fursatlarda siz nima deysiz tok shousini tomosha qilishga va bizni bugungi mavzuyimizga befarq bo'lmaslikka aziz muxlislarimizni chorlab qolamiz. Dastlab esa Boburga savolim bor. Aytingchi Bobur. Hayron qolmang. Mayli, har safar savol bermasdim lekin har safar savolni birinchi mendan boshlashingizga odatlanib qolganman. Yaxshi. Ko'niking va shu yo'nalishda davom eting. Xo'p, aytingchi, mehrning chegarasi bormi? Endi menimcha bor deb o'ylayman. Yo'q. Bu savolingizga qat'iy javob berishga to'g'risi birozgina qiynalaman. Sababi hozir men mehrning chegarasi bor desam, studiyamizga yig'ilgan ayollarimiz yo'q deyishlari mumkin. Agarda yo'q deydigan bo'lsam, boshqa mehmonlarimiz menga qarshi fikrlarni ham bildirishi mumkin. Chegarasi yo'q mehr farzand tarbiyasiga salbiy ta'sir qiladi deganlar ham oramizda topilishligi aniq. Keling, yaxshisi shu savol javobini studiyamizga yig'ilgan mehmonlarimizdan, ekspertlarimizdan bilib olsak. Ma'qul Bobur, har doimgidek savolimga aniq javob berishdan qochdingiz. Lekin xo'p, studiyamizga kelgan, tashrif buyurgan mehmonlarimiz, ekspertlarimizdan albatta bu savolning javobini so'raymiz. Dastlab esa bugungi mavzuyimizni aziz teletomoshabinlarimiz e'tiboriga havola etamiz. Demak, bugungi mavzuyimiz mehrning chegarasi bormi, azizlar? Ayni fursatlarda studiyamizga yig'ilgan qadrli mehmonlarimizga, ekspertlarimizga assalomu alaykum deymiz. Eng avvalo mehr tushunchasini aniqlashtirib olsak, menimcha hech kim qarshilik qilmaydi. Ular uchun Barchinoy aytingchi, mehrni kimdan kutishimiz kerak? Biz o'zimiz ko'proq. Mana mehrni eng yaxshi mehrni kimdan olgansiz degan mana shunga o'xshagan savolda albatta biz birinchi ota-onamizdan olamiz shu mehrni. Endi ota-onani mehri beramiz. Aslida nima ekanligini ana o'shanda his qilamiz, tushunamiz, to'g'rimi? Albatta. Mehrni birinchi shu ota-onamizdan olamiz. Endi ularni mehri beqiyos. Endi uni so'z bilan ta'riflab bo'lmaydi ularning mehrini. Shunday ekan, men o'ylayman, bu mehrni o'sha ota-ona berayotgan mehrni farzandlar ham bilishi kerak. Ular endi başa ota-onamizga albatta biz mehrni berishimiz kerak. Shunday hollar bo'ladiki, o'sha ota-onaga emas, o'zini yaqinlariga emas, ko'chadilarga, begonalarga ham mehrini ko'proq berib qo'yadigan insonlarga uchratganimizda, bu endi men o'ylaymanki, bu kibrga kiradi. Bu juda ham hali to'g'ri narsaga ham kirmaydi. Chunki biz avvalambor o'zimiz yaqinlarimizga ko'proq berishimiz kerak o'sha mehrimizni. Endi hali aytilganda mehrning chegarasi bormi? To'g'ri. Endi bir rus shoiri ham aytgan ekan, qabihlikni faqat qabihliknigina chegarasi yo'q. Qolgan har bir narsada me'yor va chegara bor deb aytgan ekan. O'shaning uchun haligi aytilgan mana chiroyli so'zlarni aytishdi. Mehrda albatta me'yor bo'ladi, chegara bo'ladi. Bu o'ylaymanki, shu farzandlarimizga avvalambor beriladigan mehrda. Qo'shilgim kelmayapti. Boshqaga agar mehr bersak, notanish odamga mehr bersak, bu kibrga kiradi degan gap. Yo'q, avval ota-onadan tashqari deyaptilar. Yo'q, mayli, masalan, qo'shningizga ham, muhtojga ham insonni, odamni bilasizmi, dunyoni mehr qutqaradi. Yo'q, ota-onasiga bermaydi-da, yon atrofdagilarga beradi deyaptilar. To'g'ri, shu ma'noda aytibman-da. Shunaqa ota-onalaridan qizg'onib, boshqalarga mehr beradi insonlar ham bor o'zim deyaptilar. ko'rganman-da. Ota-onaga o'sha mehrni berilmagan, ota-onaga o'sha aytilgan narsalarni qilinmaganda, o'sha ota-onaga berilishi kerak bo'lgan mehrni tashqariga bergan insonlarni ko'rganmiz. Ana u endi men mana shunaqangi insonman deb bu men uni kibrga yo'nganman. Sababi ota-ona kutganchalik o'sha narsa berilmasa, begonalarga berilgan. Lekin biz o'zimizning mehrimizni avvalambor yaqinlarimizdan boshlashimiz kerak degan ma'noni aytibman. Rahmat aytamiz. Marhamat Barchinoy. Mana hozir bizni o'g'il qizga ota-ona tomonidan beriladigan mehrlar to'g'risida hozir gapirdik. Unga kam, bunga ko'p deganda, endi o'sha o'g'il qizlarning ham mehri o'zgacha bo'lar ekanda. Masalan, menda qiz yo'q, albatta ikkita o'g'lim bor.
o'g'il bolani mehri boshqacharoq, qiz bolani mehri haqiqatda boshqacharoq bo'ladi Farqi bor, ota-onaga haqiqatdan ham. nisbatan. Lekin o'g'il bolani ham mehri yo'q deb hech qachon aytilmaydi. O'g'il bolani mehri qanaqa bo'ladi? O'g'il bolani mehri to'g'ri, sizni hadeb pinjingizga kirmasi mumkin. Sizga hadeb har kuni qiz bolaga o'xshab bir chiroyli gaplarni gapirib, siz bilan bir ko'p hamsuhbat bo'lmasi mumkin. Lekin o'g'il bolani mehri qanaqa? Ular shuni mehr deb tushunishadi. Hali ular katta bir narsalarni olib kelib uyingizga tashlashi mumkin. Hali kerak bo'lganda katta bozor o'charlarni qilib uyingizga olib kelishi mumkin. U yoqdan telefon qilib, onajonim sizga nima kerak deb mana shunaqangi mana shunaqa mehr beriladi. Ular o'g'il bolalar, men o'zim o'ylayman, shuni juda katta mehr deb bilishadi. To'g'ri, endi siz bilan telefonda soatlab gaplashib o'tirishga o'g'il bolalarning vaqti bo'lmaydi. Chunki ular nima qiladi? Ular katta nimalarni sizga qilib beradi. Chunki ular hech kimga hisobot bermaydi-da. Xotinga hisobot bermaydi, boshqa qilmaydi. Endi qiz bolani mehri, men juda qiz bolalarni yaxshi ko'raman. Qiz bolani mehri endi to'g'ri, o'sha darajatda qila olmasa ham, chunki ularni hisobot beradigan odamlar bor-da. O'sha narsani qila olmasa ham, lekin sizni ko'nglingizni boshqacha ola bilishadi-da. Siz bir narsa gapirganingizda ular quloq solishadi, siz bilan hamohang bo'lishadi, sizga birgalashib siz bilan o'sha dardingizni eshitishadi, ko'nglingizni eshitishadi. O'g'il bolada bu narsa kam bo'ladi. O'g'il bola sizni dardingizni eshitib o'tirmaydi, ularning vaqti yo'q. Qo'ying, agar biron bir narsani sal gapirib qo'ysa o'zi, qo'ying shu gaplarni deb qo'yishadi o'g'il bolalar. O'shaning uchun men aytamanki, qizdir, o'g'ildir, hammasi omon bo'lsin. Biz mehr beraylik, ular bizga mehr bersin. Endi mehrni o'ziga yarasha tosh tarozlari ham. Hozir mehrni nafaqat biz ongli jonzot, biz insonlarda, hayvonlarning mehrini eting. Ular ham mana haligi mushuk deymizmi, kuchuk deymizmi, yo bo'ri deymizmi, o'shalar ham farzand ko'rganda tishlab hali o'tga olib borib bekitadi. Hali betga o'sha ham mehr, hattoki o'sha jonzotlarda ham mana shu mehr bor-da. Siz ham